poytaxtimizning mirobod tumanida jinoyat qidiruv boshqarmasi tezkor <laughs> qidiruv xizmati hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbir <laughs> jarayonida qo'lga olingan shaxs bir <laughs> nechta manzilda joylashgan giyohvandlik moddalar laboratoriyasidan foydalanib sintetik giyohvandlik vositalarini ishlab chiqarish bilan shug'ullanib kelgani ma'lum bo'ldi ana shunday manzillardan biri yashnobod tumanidagi ko'p qavatli uylardan birida aniqlandi kichik kichik hajmdagi zakladka larni ko'p ko'rganmiz ana shu zakladkalarni kim yasaydi qayerdan ular olinadi mana shu xonadonda biz hozir shu savolga qisman bo'lsa ham javob topdik sababi poytaxtimizda davom etayotgan giyohvandlikka qarshi kurashish oyligi doirasida tezkor tadbir o'tkazildi va yashinobod tumanidagi xonadonlardan birida aynan shu zahraqotir savdosi bilan shug'ullanuvchilar emas balki ana shu narkotik moddalarni ishlab chiqaruvchi laboratoriya topildi mana bu yerda e'tibor qarating moddani ishlab chiqaruvchi barcha kerakli asbob uskunasigacha bor va hatto ma'lum bo'lishicha bizga chet eldan keltirilgan narkotik moddaning asosini tashkil etuvchi modda mana bu yerda va endi ishlab chiqarish jarayonida bevosita foydalanadigan mana bu yerda ombir skotch turli xil tarozilar va hattoki mana bunday kichik yelim paketlarni ham ko'rishimiz mumkin ichiga mayda mayda qilib solib qo'yiladi va e'tibor bering mana o'sha zakladkalar lar mana shu zakladka yelim idishlarga joylanib bo'lib bo'lib ko'chalarda shaharlarga tarqatiladigan demak uh, mahsulotni asosi bu yerda hozir aniqlandi eslatib o'tamiz tezkor tadbir davomida jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari xodislar ishtirokida mana shu dalil ashyolar rasmiylashtirib olindi shuningdek fuqaroning toshkent viloyatida joylashgan xonadoni ko'zdan kechirilganida sintetik giyohvandlik vositalari turli xil konteynerlar qo'lqoplar tarozi gazga qarshi niqoblar borligi aniqlanib ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olindi chiqib keti bo'lmasdi buyerda уже tahdid tahdid bo'lardi shantaj xodimidi ha shu kuni birinchi laboratoriyadan 4 kg 800 g, gramm ikkinchi xonadondan 9 kg 995 g, jami 14 kg 795 g, umumiy narxi taxminan 1 million aqsh dollariga teng sintetik giyohvandlik vositasi aniqlanib xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi ashyoviy dalillar toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi tomonidan ekspertizadan o'tkazildi markaz xulosasiga ko'ra olingan moddalarning barchasi sintetik giyohvandlik moddalar ekanligi o'z tasdig'ini topdi o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida katta miqdordagi zahri xotinning tarqalishi oldi olindi qanchadan qancha insonlar ayniqsa yoshlarning hayotini zaharlaydigan sintetik giyohvandlik moddalari to'xtatib qolindi o'n to'rt kilogrammdan oshiq sintetik giyohvandlik vositasi qirq mingdan ziyod insonni zaharlashi mumkin edi mazkur holat bo'yicha mirobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz yetmish uchinchi moddasi beshinchi qismi bilan jinoyat ishi qo' gumon qilinuvchiga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi tanlangan tergov harakatlari davom etmoqda